Bugungi videomiz ijtimoiy tarmoqda shov-shuv bo'layotgan o'zbek boksi haqida bo'ladi. Men hech kimga vazif tashlamoqchi emasman, Bahodir Jalolov. Murodjon Ahmadaliyev navbatdagi jangi qachonligini aytib o'tdi. Shojog'on Ergashev oxiri shu jangni amalga oshiramiz dedi Shahram G'iyosovga. Shu va shunga o'xshash yangiliklar barchasi videomiz davomida. Videoni boshlashdan oldin videomizga bir dona like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Unda videoni boshladik. Bahodir Jalolov: Hech kimni jangga chorlamoqchi emasman. Men hech kimga vazif tashlamoqchi emasman. Biz bunday tarbiyalanmaganmiz. Ota-onamiz ham bizga bunday o'rgatishmaydi. Shuning uchun boksda reytinglar bor va agar kimdir men bilan jang qilmoqchi bo'lsa, mayli. Agar men bilan jang qilish istamasa ham mayli. Men hech kimni jangga chaqirmayman yoki hech kimga hurmatsizlik qilmayman. Biz bunday tarbiyalanmaganmiz dedi Jalolov xorij nashriga bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, Bahodir Jalolov navbatdagi jangini 11 dekabr kuni o'tkazadigan bo'ldi. O'sha kuni Bahodirga Bahrayn sharafini himoya qiluvchi kelib chiqishi rossiyalik bo'lgan Danis Latipov raqiblik qiladi. Lift promotionining Toshkentdagi boks oqshomidagi janglarini IBF va WBA kamarlari sohibi Murodjon Ahmadaliyev ham Humo arenadan turib kuzatib bordi va shunday dedi: Qo'limdan olgan jarohatim hozir ancha yaxshi. Xudo xohlasa asta-sekin mashg'ulotlarni boshlab, keyingi jangga tayyorgarlikni boshlayman. Amerikaga dekabr oyining o'rtasida yoki oxirida ketish niyatim bor. Navbatdagi jangimni aniq sanasini hozir ayta olmayman, lekin jang bahorda bo'lib o'tadi. Lift promotioni 2 martda Humo arenada juda katta boks oqshomini o'tkazyapti. Kechada shouga bo'y qiziqarli janglar bo'lib o'tyapti, dedi Ahmadaliyev. Shojog'on Ergashev Shahram G'iyosov bilan jang haqida post joyladi. O'zbekistonlik professional bokschi 30 yoshli Shojog'on Ergashev kecha Humo arenada o'tkazilayotgan professional boks oqshomi davomida boshqa bir o'zbek bokschi Shahram G'iyosovning jangi chorlagan edi. Ushbu videoni internetga joylagan Hasanboy Do'smatov uni jangni uyushtirsammikan deya izoh qoldirgan. Shojog'on Ergashev esa videoga javoban: "Oxiri shu jangni tashkillashtiramiz Humo arenada" deb yozgan o'z Instagram sahifasida. Shahram. Ey, kelamiz urushamiz. Chota bo'yla qizi bo'lmayapti. Do'stlar, ushbu jangni qanchalik kutmoqdasiz? Barcha yangiliklar birinchilardan bo'lib bizda Telegram kanalimizga joylaymiz. Bahodir Jalolov jangini ham Telegram kanalimizdan efir qilamiz. Telegram kanalimiz manzili opisida. O'tib obuna bo'lishni unutmang. Qo'llab-quvvatlab kelayotgan barchangizga, har biringizga rahmat. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.